dasturimizga keling, to'liqroq ma'lumot beramiz. O'z ustida ishlash degani nima degani? Deylik, uyda o'tiradigan uy bekasi o'z ustida qanday ishlashi mumkin? Ana endi o'z ustida ishlash deganingizda birinchi o'rinda bizada bitta narsa borki, insonning men doim mana shu tortish qonuni bo'yicha ko'pincha insonlarga ma'lumot beraman. Atrofdagi insonlar, ya'ni menga duch keladigan, kim bilandir men muloqotga kiradigan har bir inson, turmush o'rtog'ingizdan tortib, misol uchun qaynota, ishda farqi yo'q. Shu insonlarning xatti-harakati salbiy, ijobiy farqi yo'q. Ular ko'proq shu salbiy harakat bo'ladigan bo'lsa, mening ichki dunyoyimdagi bo'layotgan holatni ular ko'rsatib berayotgan bo'ladi. Ya'ni men qabul qila olmayman. Agar misol tariqasida oladigan bo'lsak, mana bu har doim shunaqa bo'ladimi? Har doim ishlagan qonun. Chunki mana turmushga chiqayotganlarga men ko'pincha bilaman, qanaqa erkak kishini xohlaysan desam, ideal yozib berishadi. Ichmasin, chakmasin, boshqa qilmasin deb yozib beradi-da. Turmushga chiqqandan keyin ko'rsangiz, yaxshi tomonni yozgan hammasi chiqib keladi, uning ichida xohlamayman degan narsalar chiqib keladi. Sabab boyaga aytganimdek, rolini muvozanat keltirishga olib keldi. Chunki biz insonni muvozanat qonuniga bo'ysunadigan bo'lsak, insonni biz borlig'icha qabul qilishni o'rganishimiz. Ya'ni bir-birini to'ldirish kerak demoqchisiz. Plus minus bir-birini to'ldiradi. Ana o'shancha o'z ustingizda ishlash deganda siz atrofdagi insonlarni o'zgartirish emas. Avvalambor siz ichki dunyoyingizdagi yomon ko'rgan narsalarni siz qabul qilishni o'rganing. Yomon ko'rgan, yoqtirmagan. Mahmud aka, buni aytish juda osonda. Yomon ko'rgan narsalaringni qabul qilgan, yomon ko'rgan narsalaringni birdaniga yaxshi ko'rib qolgan. Yo'q, birdan yaxshi ko'rish emas. Bunga o'ziga qanday qilish mumkin? O'ziga mos texnikalar. Pog'ona qanday mana shu natijaga erishish mumkin, Mahmud aka? Deylik, bir insondan juda ham qattiq ko'nglingiz qoldi, ranjigansiz, alamzadasiz, xafasiz, ko'rishganda gaplashgingiz kelmaydi, ro'yxush bermayapsiz. O'sha qandaydir bir ichki tug'yonlar bor, o'sha insonga siz aytgingiz kelmayapti. Ya'ni men sendan xafaman, falon ishing menga yoqmagandi, menga manzur kelmagandi, dilim og'ridi sendan deb biz ochiq aytmaymiz-da. Nima qilamiz? Yaxshisi o'zimizni qobig'imizga o'ranib olishni ma'qul ko'ramiz. Xuddi shunday. Mana endi qarang. Boya bitta narsani aytib o'tdim sizga, inson birinchi o'sha bo'layotgan vaziyatni tushunish. Vaziyatni tushunish. Buni orasida savol berish kerak. O'sha insondan xafa bo'lganim menga nima foyda keltiradi yoki nima zarar keltiradi? Voy. Bu o'sha anglash bo'ladi. Anglash, albatta. Demak, men agar zarar tomonini ko'radigan bo'lsam, birinchi o'rinda men shu insondan alamim bor, men shu insondan xafaman, men shu insondan ko'rishga ko'zim, ochishga o'qim yo'q deymiz. Yaxshi. Men siqilganim, u insonga ta'siri bormi? Menimcha yo'q, faqat o'zimizni qiynaganimiz qoladi xolos. Ana endi men avtomatik tarzda psixosomatikaga kiradigan bo'lsam, men avtomatik tarzda o'zimni asab tizimimga ta'sirim boshlanadi. Ya'ni bilmagan holda men asab tizimimni muvozanatini yemirish muvozanatini buzaman. Ana endi asab tizimi ishga tushgandan keyin psixosomatikani oladigan bo'lsangiz, bu ruhiyatimiz bor o'zimizda. Chunki psixologiyada ruhiyat deymiz-da, ruh demaymiz, ruhiyat. O'sha ruhiyatda bizda emotsional taranglik paydo bo'ladi. Emotsional taranglik paydo bo'lgandan keyin, asabimiz buzilgandan keyin, siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, alam, nafrat birinchi o'rinda borib jigarga ta'sir qilar ekan. Bir. Aynan jigarga. Imini jigarga alam, nafrat ta'sir qilar ekan. Ikkinchisi, ko'nglingizga oldingiz, ko'nglingizga olishni men oson yo'lini tushuntirib beraman. Oshqozonning roli tushgan ovqatni yig'ish. To'g'rimi? Va hazm qilish. Keyin hazm qilish. Demak, o'sha ko'nglingizga olganingiz ham oshqozonga tushar ekan. Yutasiz. Oshqozonga tushgandan keyin agar ko'p insonlar o'zini kuzatgan bo'lsa e'tibor bersin, asabi buzilganda ichi qizib suv qidirib qolishadi. Ichim yonyapti ham. Ichim yonyapti deb sovuq suv ichadi. Ana endi sovuq suv ichgandan keyin siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, ich qaynagandan keyin, sovuq suv ichgandan keyin bu borib xastalikka olib keladi. Oshqozon osti beziga ta'sir qilar ekan va o't pufiga ta'sir qilar ekan. Avtomatik tarzda betda pankreatit paydo bo'lyapti, naryoqda o't pufiga esa xolestistit paydo bo'lyapti. Mana kasallik orttirish psixosomatik orqali chiqıyor. O'zimizni xasta qildik. O'zimiz xasta qildik. Ana endi ko'ngilga oldikmi? Siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, nagruzka berganingizdan keyin u qonga ta'sir qilib, miyaga kislorod moddasi yetishmaganligi sababli yuragiga ziyon ketdi.
Buyraklarchi, Mahmud aka? Asab o'ynagandan keyin endi buyrakka ikkita buyragimiz bor. Bizda tanada bor. Bir tomonimiz erkakka javob beradi, bir tomonimiz ayolga javob beradi. Kimdan xafa bo'lyapsiz? Erkakdan xafa bo'ldingiz, erkakdan misol turmush o'rtog'ingizdan xafa bo'ldingiz yoki otangizdan xafa bo'ldingizmi? Farqi yo'q. Erkak kishidan xafa bo'ldingizmi? Demak, o'ng buyragingiz javob berar ekan. Ayol kishidan xafa bo'ldingizmi? Chap buyragingiz javob berar ekan. Ana o'shandan bilsangiz bo'ladi. Bu demak ilmiy isbotlangan, to'g'rimi? Ilmiy isbotlangan hammasi. Ana endi shundan kelib chiqqan holda endi savol shu bugungi kunda kuzatayotganlarga. Xafa bo'lishga arzirmikan? Mutlaqo yo'q. Bir. Ikkinchisi, siz xafa bo'lganingiz uchun bugungi kunda moddiy yetishmovchilik deyapsiz, qiyinchiliklar deyapsiz. Endi siz xafa bo'lib kasal bo'lganingizdan keyin o'sha shifoxonaga borganingizdan keyin o'zingiz xohlamagan tarzda 2-3 million bo'lmasa 5 million pul to'laysizmi? Savol, siz shifo topish uchun pul to'layapsizmi yoki kimdandir xafa bo'lib siqilganingiz uchun pul to'layapsizmi? Siqilganim, xafa bo'lganim uchun. Mana. Agar mana shu narsani angladingizmi? Ana endi savol, endi arzirmikan xafa bo'lishga?